Бисмилла деп туруп мен ишимди баштайын. Ассаламу алейкум, жамаат, урматтуу достор, Аалам кабар каналыбыздын катталуучулары. Темадан байкаганыңыздардай эле, бул чагылышта мына ушундай сүттүү уйлардын, музоолуу уйлардын бүгүнкү ноокаттагы баасы кандай? 2025-жылдын 21-сентябрь күнү Аттамыздын базар күнү. А, мына баланыбы? Dadasi ko'radi. Болду. Атасы Россияда. Rossiyada otasi, lakbos. Торпоктоп түштү. Ha, 8. 8 литр сүтү бар. Канча экен баасы? O'zi 150 ekan. 150. Торпогу ургач экен, а? Бабыл. 120 бербеди. Жок, кандай? Көрүшүп коелу. Атаң Россиядабы? Атаңа салам айтып кой. Кайсы жакта Россиянын? Билбейсиңби? Якутия. Ого! 120 миң. Болду, мына. Якутияга салам. Суук жакта экен да. Болду, болду. Болду, болду, болду. Так, Reklama qilib bering shu molini. Болду, болду, болду. Түшүндүм, түшүндүм, түшүндүм. Сооданы кыла бериңиздер. Так, ооба. Классты басабыз. Сөзсүз түрдө. Ноокат мал базары. Javob turadi mana shular o'zi. Торпок эркек экен, э? 132 bermadi. Бербеди. Ооба, өзүңүз канча деп атасыз? 135. 35. Жакында эле калыптыр го. Puli yo'q. Nasiyaga beraveram dedi. Ha, ооба. 140 mingga bermaydi. Nima demak gap? Э, карман, карман колуна. Olib yurib ketdi. Болду. Соодасын берсин. Мыналардан сурайынчы. Бузоосу эркек торпок, а? Канча бул? 120? Жаш эле окшойт эмес, а? Биринчисиби? 5-6 литр барбы? 5 литр. Соодасын берсин. Канча баасы? 120. 120. Торпогучу? Ургачы. Касасычы, чынысы? 5 litr suti bor. 5 литр сүтү бар, а? Жакшы. Соодаңыз берсин. Так. Саан уйларды сурагандар ким класс баса элек. Я, канча болду? Ha, билбейсизби? Сүттүү уйларды бери тартайлы. Мураңыз канча экен? Ургач экен атасызбы? Urg'och. Канча? 130 ekan. 130. Сүтүчү? Sutini bilmayman da. Билбейсиз, а? Энеси жаш экен, а? Necha? Мунуңузчу? Bu 95 ekan. Bular. Мына ургач экен, а? Мына. Энелери жаш экен, да? Жаш экен. Birinchi bolasi. Аркы биринчиси экен, ооба, билинип турат. Мына алда эки үч окшойт. Ооба, ошондой жаш эле экен. Болду, соодалар менен. Энеси наркы алабы? Ооба. Канча бул? 115 ming. 115 миң. Торпогу эмне экен? Ургач. Сүтүчү? Ben hazır aldık bunu. Алдыңызбы? 105 Кара сатып ming. бересиз да? Bunu 105 ming aldık. 105ке алдыңыз. Пайда берсе сатасыз, ананчы. Курсактуу экен энеси, а? Sasoklar ham jayinda. А, Sasoklar ham jayinda. сосоктору тең мына бир. Болду, соодаңыз берсин. Bizga naq ber. Салам алейкум, жакшыларбы? Торпогу чоңоюп калыптыр эркек экен, а? Канча бул? 140 кам бар. Торпогу чоң экен, эркек экен, 140. Ушундай эле алыш керек да. Эми кыш жакындап калды, бирок саап ичкен десеңиздер дагы алсаңыздар болот. Башкалардан мынандай. 130 торпогучу? Торпок эркек экен. Чопок эркек, 130 миң. Сүтү ака мунун? А, 4 литр. Жакшы. Базар таштаганбы деп ойлойм да менчи. Мына канча экен? 120 миң дейт. Коркок эркек экен, э? 120 миң. Мына карама, беке. Sıra taksır. Торпогу эмне мунун? Bak urgaç aka. Канча баасы? 110 миң aka. 110 миң. Сүтүчү? 6 литр. Канча күндүк бул? Алдыңыз. 110 миң, а? Базар кичине таштаган, мына? 110 кami. Жакшы. Наркыңызчы? Bu bo'z o'zi. Энеси Birinchi боз. bolasi, ha. 130 ming kami. Торпогу эмне? Urg'och aka. Urгач. 130. Бооз деген анык. Aniq bo'z aka. Соодаңыз жайсын. Мындан сурайчы. Торпок ургач экен. Канча мунуңуз? Yo, oldim buni. Канчага алдыңыз? 96 96,5. 96,5 миң болуптур. Aytdim, uraydi bor yomon. Торпок өзү деп калыптыр. Угуназ деген. Nari 70ga sotsin. Канча бунун баасы? 155 ming. 155 миң. Enesi to'g'oz, mana torpog'i. Торпогу да өзү деп калыптыр, э? Qordidagi uchinchi. Боозбу? Алдыңга Баштарым. Qaysi tillardan? Olam. Olam tovari. Я базар канча берди ушуга мындай кызыкчылык? 140 ming berish. 140. 140 миң дейт. Бооз экен. Bolasiga. Ha, өзүндө бакылдуу. 50 ming berdi, 50 ming bergani. Жакшы экен бирок. Болду, соодаңыз берсин. Так. Мынаны сурайынчы. Чоң экен. Я мынанын баасын билбедиңерби? Ha? Балбан, баасын билбедиңерби? Баасын билбедиңби? Cuma bir abi. Канча болду? 65 bo'ldi, yaxshimi? 65? Өзү. Сойлабы? 65 болсун, бирок баргыраак экен да. Торпок эркек экен. Ооба, канча бул? 150. 150. Канча болду? Сатылбадыбы? Men o'shanda men aytdim, tavakkal o'taman. Так, эми бияка өтөйүнчү. Канча болду? Ha? 132? Торпогу? Мында отур, мында отур, мында отур. Э, бул сатылдыбы? Yo, endi bog'ildi. Bering. 132 дейби? Бербей атат экен, а? 132 миңге бербей атат. Торпок ургач экен. Энеси жакшы экен да. Жакшы экенсиз, кантасыз? Сен жакшы болосуң. Жаке. Жакшы. Баракасын берсин. Кайсы сатылды? Таксыр. Канчага алдыңыз? 116. Торпок эркек экен да? Сүт 10 литр, ака. Сүт 10 литрби? Ох, кана. Олонко барбы? Олонко. 116, а? 116. Кандай? Көрүшүп коелу, а? Сен саттыңбы, алдыңбы? Саттыңбы? 16га. 16. Торпок эке 10 литр. Я бул канча болду бул? Я качып кетейинчи. Ого. Кандай канча болду бул? 207 миң болду экен. Мына бул. Мына өзү. Ha, наркы мына. Торпок эркек экен да. Эркек, бука бу экен. Мына Бул булчу бул. Айда, айда, айда. О, бияка. Секи, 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 секи. Бияка түшөйүнчү. Мурат ака канча мынау? 210. Эркек экен а торпогу? Базар 190 миң. Сүтүчү сүтү? 10 литр. Торпогу жакшы экен а? Жакшы тынсыз жүрөсүң. Наркы бул башка экен а? Торпогу жакшы. Болду, соодаңыз болсун. Я таксы сиздикичи? А? 230. Торпок эркек. Сүтүчү сүтү? 10. Жеңил. Беріпсің, сап бердің бе? Болду, соодаңыз болсун. Болду, болду, эсеп. Ушул азыркы, а? 110 канча бердилер? 132? 32. Ha, 132. Эркек, а, торпок? Бұған тартып қойшы. А? Болду, кутакан мен отдельно тартып коем. Ана, тартып коеюнбу? Бұға сатылады мынау. Така не болду бүгүн? Базар жакшы элеби? Жақсы, жақсы. Ой, баласы бар алмаштырабыз. Ох, катана. Баласы болса hem алам дейді, жолдай мынау. Кутака. Кайсы сизден, Кутака? Шуну киргизгенле. Шерин киргизген баланы. Болду же кетип калып кетти да бул. Мынаны Эстеликке тура бересиң. қатын алам деп атады өзі hem. Баласы болса hem olur. Ох, кана. Тапқылашы. Болду эсеп. Ой, уже кетип калды ака. Прямой кеттиз. Чыкты, чыкты уже. Жакшы ба кеттиңиз? Мына алалар кимден экен, а, жаныбар? Орустун малдары. Сатылды. Канчадан кетти? 180 болду. Бул жалгыз атыппы же топоктор менен? Жалгыз. Боз менен. Мен о Сахалинде ушундай малдарды көрөт элем да. Орус да булар, а? Жаныбар. Аалам бар деген. Сүттүү уйлар, сүттүү уйлар деп. Мына сизденби? 8 kun bo'ldi. Sizga mol sotib Shunda qancha bo'libdi, a? Bor jo'g'ini o'zingiz bilasiz. Qancha bo'ldi? 150 bo'ladi. 150 bo'ladi. 200 beraversanmi? Айтпады. Так, туугандар, чыгарылышым жыйынтыктаймын. Сөзсүз түрдө ар бириңиздер колдоп коюңуздар. Класс деген нерсени басып.